Assalomu alaykum. Mening ismim Daniel Rosenblum. Amerika Qo'shma Shtatlarining Toshkentdagi elchixonasi Facebook sahifasida berilgan ma'lumotga ko'ra, AQSh davlat kotibining Janubiy va Markaziy Osiyo ishlar bo'yicha yordamchisi o'rinbosari lavozimida ishlagan, ayni paytda Amerika Qo'shma Shtatlarining O'zbekistondagi navbatdagi elchisi etib tayinlangan Daniel Rosenblum xalqimizga o'zbek tilida video murojaat yo'lladi. Ishlash baxti nasib etdi. O'zbekiston tarixining eng muhim va qizg'in davrida Men Amerika vakili etib tayinlandim. Shuningdek, video murojaatda Rosenblum davlatimiz rahbarining tashabbuslariga ham munosabatini bildirgan. Ayniqsa, meni ta'lim sohasidagi islohotlar qiziqtiradi. Eslatib o'tamiz, Amerika Qo'shma Shtatlari Senatining joriy yil 11 apreldagi qarori bilan Daniel Rosenblum O'zbekistondagi yangi elchi etib tayinlangan. Tez orada sizlar bilan uchrashishga umid qilaman. Omon bo'linglar.